Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video обзор imizda заводской beton мешалка miz haqida gaplashamiz. Bugungi kunda ходовой ketadigan modeli, 220 litrli modeli haqida to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketamiz. Qani bo'lmasa boshladik. 220 litrli заводской beton мешалка miz, ko'rishlaring mumkin. Ramalari ham ancha qalin, лист lardan qilib ishlangan bo'ladi. Balonlari широкий, katta balonlardan bo'ladi. Motor qismiga keladigan bo'lsak, 1 kilovat motorlar bilan jihozlashtirilgan МС отмотка motorlardan bo'ladi. МС отмотка uncha-muncha мешалка larga qo'yilmaydi. Xo'p, keyingi ahamiyat beradigan joyimiz шестерня si bo'ladi. Шестерня sini ko'pchilik akalarimiz plastmassa yoki чугун deb sotishyapti. Bu plastmassa чугун lar yedirilib ketadi. Bu шестерня miz temir шестерня dan bo'ladi. Temir чугун dan ancha baquvvat bo'ladi hamda yedirilib ketishi ancha pastroq bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Qozonlari ham ancha baquvvat qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. O'rtasidan ajraydigan variantda qozonini ertadan keyin almashtiraman degan akalarimiz uchun qozonini almashtirib, kichikrog'iga yoki kattarog'iga qo'yib foydalansalaring bo'laveradi. Ichida ikkita pichoqlar bilan jihozlashtirilgan, bemalol betonlarimizni, засыпка larimizni bemalol aralashtirib foydalansalaring bo'laveradi. O'zini komplektida xuddi shunaqa garantiya talonlari chiqadi. 6 oydan 1 yilgacha заводской beton мешалка larimizga garantiya berilyapti. Заводской beton мешалка mizni yana bir ustunlik tarafidan biri, ko'rishlaring mumkin. Xohlasalaring o'ng tarafga, xohlasalaring chap tarafga qilib bemalol to'kib foydalansalaring bo'laveradi. Kimga qanaqa litridan kerak bo'ladigan bo'lsa, 160 litrdan tortib 260 litrgacha do'konimizdan kelib xarid qilishlaring mumkin bo'ladi. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozorda joylashgan. Video ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib заказ beradigan bo'lsalaring, 12 ta viloyat bo'ylab mutlaqo tekin hollarda доставка larini amalga oshirib beramiz. Buni narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, 10 ta olaman, 5 ta olaman, arendaga chiqaraman degan akalarimiz uchun 2 900 000 so'mdan qilib beryapmiz. Доновой ga olaman, o'zimga ishlatgan olaman yokida ustaman, o'zimni qurilishimga olyapman, yaxshi bitta yangisidan degan akalarimiz uchun buni narxini 3 200 000 so'mdan 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlari bilan qilib beryapmiz. Xohlasalaring упаковка ko'rinishda, xohlasalaring xuddi shunaqa ko'rinishda доставка lari bilan qilib beraveramiz. Kimga shunaqa заводской beton мешалка kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib заказ bersalaring, 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga подписка tashlab, shunaqa заводской beton мешалка izlab yurgan akalarimizga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Qurilish texnikalar do'koni bo'ldi.